Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Sankt Peterburg Moskva, Moskva Sankt Peterburg yo'nalishi bo'yicha taksi xizmatlari reyslarimiz har kuni bo'ladi. Telefon nomerimiz +7 925 515 15 14. Telefon qilib, o'zinglarga kerakli bo'lgan ma'lumotlar bemalol bilib olishingiz mumkin. Без посредник adresdan adresga chiroyli qilib olib borib, olib kelamiz. Pulli yo'llardan dokumentinglar yo'q bo'lsa, xudo xohlasa, платный дорога dan chiroyli qilib olib borib, olib kelamiz adresdan adresga. Ko'rib turibsizlar, mashinalarimiz komfort, Kia Optima. Shu ikkita Kia Optimamiz shu yo'nalishda yuradi, Kia Cerato. Telefon nomerlar ekranlarga chiqarib qo'yamiz. Mashinani ichki holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Ideal состояние da, to'rtta odam bemalol qisilmasdan borib keladi adresdan adresga. Komfort mashinalar talabga javob beradi. Orqa o'rinda zaryadga qo'ygan joylar bor. To'rt kishi bemalol qisilmasdan chiroyli borib keladi adresdan adresga. Ikkinchi Optimamiz, ko'rishinglar mumkin, ideal состояние da. Kia Cerato, Kia Optimalar. Bemalol telefon qilaverasizlar, telefon nomerlarimiz 24 soat ishlab turadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.